Sotildimi? Sotilmadi. Sotamiz, a? Telefon nomerini ayting. 99lik. Xo'p. 60 00. Yil nechi? 2010. Qancha deymiz? 38 million. 35 naqd desa nima deysiz? Yo'q, 36dan qaytadan. Naqdmidi? Ha. Gap yo'q. Hovli qayerda, aka? Zomin. Telefonlashamiz. Mana, akalar, 35 millionga bermayman deyapti. 38, 36 dan ham qaytdi deyapti naqdga. Qanchaga olsak bo'ladi? Nexia 2 Zominda. Yil nechi? Aytib qo'ying, aytib qo'ying. 2003. 2003, qancha deymiz? 37 bo'lsa berib yuboraman. 35 naqd qilaylik shuni. 36 ana. 36 ani. Telefon nomerini aytib qo'ying. 90lik 110 06 67. Gap yo'q, akalar. Esichi Laz Avtoda. Laz Avtoda mana 35, 36 millionga berib yuboraman deyapti, akalar, Nexia 1. Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'ying. 99lik. Xo'p. 636 84 14. Yil nechi? 2005. 2005, mexanika, qancha deymiz, aka? 5 million o'tib beramiz, aka, arzon. 4700 naqd desa. Naqdga bo'lsa gaplashamiz. Gap yo'q. Hovli qayerda? Bahmon. Baxmaldan, akalar. Real naqd aytdi deb o'ylayman. Lacetti. Bo'l, aka, mana. Sotildimi, aka, bu? 9500dan qaytdi. Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'ying. 94lik 343 81. Yil nechi buni? 20-yil. 2020, qancha deymiz naqdga? Naqdga 9700ga beramiz. Gap yo'q, akalar, 9700 ga olsak bo'ladimi? 2020 ekan. Краска toza deyapti. Cobalt. Nima bo'ldi? Sotildimi? Sotamizmi? 85dan qaytdi. Telefon nomerini ayting. 92 olmish. Yil nechi? 13. Qancha deymiz? 85 ga qo'shilsa bitta. 2013 ekan u. Ha, biz Shu naqd 85 desa nima deysiz? Biroz kamdan qo'shilsa. Ha, hovli qayerda? Forishdan. Gap yo'q. Telefonlashamiz. Akalar, qo'shsa berasiz, mana. Cobalt. Qanchaga olsak bo'ladi? 2000 Sotiladimi? Telefon nomerini aytib qo'ying. 94 578 91 11. Yil nechi? 14. Qancha deymiz, aka? 70 kam bor. 2014. Tozami bu? Bir yonda bor. 60 naqd desa nima deysiz? 65 naqd bo'lsa beramiz. 65. Cobalt, akalar. Sotilmadimi, aka? Oldik, aka, buni. Oldingizmi? Qanchaga? 87 ga. Yil nechi edi? 14. Gap yo'q. Qayerga ketdi? Forishga. Barakasini bersin. Mana, akalar, real narx. Sotildimi, aka? Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'ying. 94dan 184 15 35. Yil nechi? 2004. Qancha deymiz, aka? 30. 30 million. Gap yo'q, akalar. 25 millionga olsak bo'ladimi? Lada Samara. Gentra so'ragan aka. Nima bu? Sotildimi? Qanchaga? 110 millionga. Yil nechi edi? 2019. 110 million so'm naqd. Ha, naqd. Qayerga ketdi, xudo xohlasa? Umi? Zafarobod Oxunboboyev. Zafarobodga barakasini bersin, akalar. Zo'r narx. Gentra mana, akalar, Zafarobod Oxunboboyevga ketdi. Sotilmadimi? Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'ying. 99lik. Xo'p. 712 297. Yil nechi? 2014. 2014 Lacettimi? Gentra. Gentra mexanika. Qancha deymiz narxini? 8300. 8300. 7700 naqd desa nima deysiz? Berilmaymi? Hovli qayerdan? Sayxondan. Sayxondan, akalar. Gentra qanchaga olsak bo'ladi? 7700 ga bermayman deyapti. Layk bosib yuboramiz Jizzax moshina bozorida. Sotilmadimi, aka? Sotamizmi? Sotamiz. Telefon nomer. 91lik 503 47 47. Yil nechi? 2004. Qancha deymiz? 50 million. 2004. Kelishtirmaymizmi, aka, narxini? Kelishamiz. Gap yo'q. Akalar, 2004 50 million. Qanchaga olsak bo'ladi? Kommentariy yozib yuboramiz. Sotilmadimi? Yo'q. Telefon nomerini aytib qo'ying. 94 85 06. Yil nechi? 11. Qancha deymiz? 4 million. Краска tozami, aka? Краска Kirilovda bu. Qimmat emasmi, to'g'ri? 3700 naqd desa nima deysiz? Kelishamiz. Kelishamiz. Hovli qayerda? G'allaronlar? Bo'ldi, akalar, mana Nexia 2 yaxshi narx aytdi deb o'ylayman. 3700. Sotilmadimi, aka? Sotilmadi? Sotamizmi? Sotamiz. Telefon nomerini ayting. 94lik Aha. 344 81 11. Yil nechi buni? 20, avtomat коробка, toza. 136 ming yurgan, a? Qancha deymiz? Narxi. 138 million beramiz. Metani bor, a? Metani bor, yangi. Qimmat emasmi, aka? 100 nechi, qancha deyapsiz? 138. Oxirgi narx. 130, 35 naqd desa bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q. Bo'lmaydi. Hovli qayerda? Gap yo'q. Sizlardan aka. Cobalt, akalar, qanchaga olsak bo'ladi? Sotilmadimi? Sotamiz a? 35 30dan qaytdi. Telefon nomerini aytib qo'ying. 95lik. Xo'p, aha. 98 38. Yil nechi buni? 2001 oldi orqasi butun aka. Variantga ham chiqadi, 10 million pul bor ekan. Gap yo'q. Qayerdan aka hovli? Zomin. Zomindan. Ha, zomin. Telefonlashamiz. Nexia. Sotilmadimi aka? Sotamizmi? Sotamiz. Telefon nomerini ayting. 99lik 470 0703. Yil nechi? 2010 yil lyuks konditsioner. Qancha deymiz aka? 48 million so'm kami bor. 2010 43 million naqd desa nima deysiz? Yo'q. Berilmaydimi? 44 ga sotib berilmadi hozir. Naqdga? Hovli qayerda? Guliston. Gap yo'q aka, mana real narxda aytyapti. Kimga qiziq bo'lsa tepasini so'raymiz. Nexia 2. Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'yinglar. 91. Aha. 209 76 76. Yil nechi uni? 2005. 2005. Qancha deymiz? 35. 35 million. 33 million naqd desa nima deysiz? Beraveramiz. Hovli qayerda? Gap yo'q. Akalar, 33 million. Damas. Naqdga beraman deyapti. Jizzax mashina bozori. Nexia 3. Nima bo'ldi aka, sotildimi? Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'ying. 94lik. Xo'p. Aha. 07 Yil nechi? 19. 2019 mexanika qancha deymiz? 8 ming aka. 7700 naqd desa nima deysiz? Gaplashamiz. Gaplashamiz, hovli qayerda? Zafarobod. Gap yo'q, akalar, mana Zafaroboddan Nexia 3 7700 dollarga olsak bo'ladimi? Sotilmadimi aka? Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'ying. 93lik. Aha. 875 02 04. Yil nechi? 17. Qancha deymiz aka narxini? Bo'lishi 93. 2017 ekan u. 90 naqd desa nima deysiz? Gaplashamiz a? Hovli qayerda? Shu yerda shaharda. Gap yo'q, akalar, mana 90 millionga olsak bo'ladimi? Nexia 3. Like bosib, kommentariy bosib, yozib bosib yuboramiz. Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'ying. 4lik. 97 25. Yil nechi? 2008. Qancha deymiz? 40 bo'lsa ham kelishamiz. 35 naqd desa nima deysiz? 37 ga bo'ladi. Naqdmidi? Berilmadi. Hovli qayerda? Gagarin. Gap yo'q, akalar. Zo'r. Mana real narxda aytyapti. Baxtiyor Shodiyev desangiz chiqadi, akalar. 37 million naqdga berilmadi. Qanchaga olsak bo'ladi? 40 deyapti egasi. Nexia bir. Sotilmadimi, akalar? Sotildimi? Qanchaga? 32 million. Yil nechi edi? 98. Naqdga ketdimi? Ya bu qayerga ketdi, xudo xohlasa? Zominga. Barakasini bersin. Akalar, mana 32 millionga sotildi Nexia 1, Zominga ketdi. Nexia sotilmadimi aka? Yo'q. Sotamizmi? Ha. Telefon nomeri. 91lik 560 99. Yil nechi? 2010. Qancha deymiz aka? 44 million. 40 million naqd desa nima deysiz? Beraveramiz. Ya bu akalar, mana real narxda aytdi, 40 million Nexia 1. Aka, sotamizmi? Sotamiz. Telefon nomerini aytib qo'ying. 88lik 515 01 00. Yil nechi? Yili 2018. Mexanika. Mexanika. Qancha deymiz? 9,5. 9000 naqd desa nima deysiz? Beramiz. Hovli qayerda? Jizzax Baxmal. Baxmaldan a? Gap yo'q, akalar, mana. Yaxshi narx bo'ldi deb o'ylayman. 9000 dollarga olsak bo'ladimi? Kommentariy yozib yuboramiz, like bosib yuboramiz. Sotamizmi? Telefon nomerini ayting. Aha. 99 Hop. 495 20 Yil nechi? 12 16. Qancha deymiz? 4900 2000 pul variantga chiqadi. Gap yo'q. Telefonlashamiz. Akalar, mana Nexia 2. Captiva. Sotilmadimi aka? Sotamizmi? Telefon nomeri? Ha, sotildimi? Qanchaga? Yil nechi edi? 8. 2008 100 million naqdga ketdi. Qayerga ketdi, xudo xohlasa? Jizzax shaharga. Ha, gap yo'q. Barakasini bersin, akalar. Mana реально sotilgan Jizzaxda Captiva. Like deb bosaveramiz. Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'ying. 91. Hop. 93 32. Yil nechi? Qancha deymiz aka? 2010. 40 million naqd desak nima deysiz? Ha? 40 ekan. Va hovli qayerda? Gap yo'q, akalar. Mana Nexia 2 40 million tepasi so'raymiz deyapti. Qanchaga olsak bo'ladi? 40 million tepasi. Sotilmadimi? Sotamiz aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Telefon nomerini aytib qo'ying. 77 033 44 44 aka, 105 million so'm, 12 million so'mga kredit ham chiqadi. Yil nechi? 2020 aka. Naqdga qancha qilamiz aka? Naqdga 102 bo'lsa beraveramiz. 100 ga ham beramiz. 100 ga ham beramiz. Gap yo'q aka, mana 100 million so'm naqdga olsak bo'ladimi? Kommentariy yozaveramiz, like bosaveramiz. Jizzax mashina bozori. Gentra yil nechi buni? 2020 aka. Avtomat, ha? Avtomat. Telefon nomerini ayting. 93lik. Xo'p. 133 33 63. 2020 avtomat qancha deymiz? 128 ming yurgan, 11,5 ming kelishamiz. 11,5 ming, 10,700 naqd desa nima deysiz? 10,5 mingdan qaytdi aka. Naqdmidi? Ha, naqd. Qo'shsa berasiz, ha? Kelishamiz. Hovli qayerda? Uchtepadan. Gap yo'q akalar, mana real narxda aytyapti, Gentra 10,500 dan qaytdi deyapti. Qanchaga olsak bo'ladi? Avtomat 2020, 128 ming yurgan. Sotildimi aka? Sotamizmi? Telefon nomerida aka. 94. Xo'p. 579 37 37. Yil nechi? 15. Qancha deymiz? 105 million kami bor. 2015 ekan u aka. 105 Mexanik, ha? 95 million naqd desa nima deysiz? 100 million ishtirga. 100 million oxiri. Gap yo'q. Hovli qayerda? G'allaroldan. Gap yo'q, mana G'allaro'lni akalar 100 million naqdga bo'lsa beraman deyapti Gentra. Qanchaga olsak bo'ladi? Kommentariy yozib yuboramiz. Jizzax mashina bozori. Cobalt nima bo'ldi? Sotildimi? Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'yinglar. 94. Xo'p. 194 194 17 70. 12 70. Yil nechi? 14. Qancha deymiz? 90 bo'lsa 2014 aka, 85 million naqd desa nima deysiz? Telefon qilib bermang. Qo'shsa berasan. Hovli qayerda? Gap yo'q. Mana akalar Paxtako'rdan yaxshi narx aytdi deb o'ylayman. 2014 Cobalt. Kommentariy yozib yuboramiz, qanchaga olsak bo'ladi. Nima bo'ldi? Sotilmadimi? Yo'q. Sotam. 20 dan qaytdi. Telefon nomerini ayting. 94lik. Xo'p. 343 Aha. 50 15. Yil nechi? 2001. 20 naqd deganmidi? Naqd deb bermadim. Naqd 21 desa nima deysiz? 20 qism berib yuboraman. Gap yo'q. Hovli qayerda? Gagarin Mirzocha. Gagarin akalar zo'r narx, mana 22 millionga Matiz. Gap yo'q. Gagarinni mashinasi realniy zo'r narxda aytyapti. Like bosib yuboramiz. Nexia bor. Sotilmadimi aka? Sotilmadimi? Yo'q. Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'ying. 91lik. Xo'p. 890 52 52. Yil nechi? 2007. 2007 qancha deymiz? 45 46 bo'lsa ketadi. So'ng 40 naqd desa nima deysiz? Berilmaymi? Qancha bir kun berdi? Ha? To'lov nechi? 30 ming. Hovli qayerda? Paxtako'rdan. Paxtako'rdan, ha? Gap yo'q akalar, mana Nexia 1 yaxshi narx aytyapti deb o'ylayman. Qanchaga olsak bo'ladi? Kommentariy yozib yuboramiz. Sotildimi? Sotilmadi. Sotamiz, ha? Telefon nomerini ayting. 99lik. Xo'p. 068 60 00. Yil nechi? 2010. Qancha deymiz? 38 million. 35 naqd desa nima deysiz? Yo'q, 36 dan qaytdi. Naqdmidi? Ha, Gap yo'q. Hovli qayerda aka? Zomin. Telefonlashamiz. Mana akalar 35 millionga bermayman deyapti. 38 36 dan ham qaytdi deyapti naqdga. Qanchaga olsak bo'ladi? Nexia 2 Zominda. Aka sotilmadimi? Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'yinglar. 90lik. Xo'p. 337 25 30. Yil nechi? 13. 2013 mexanikasi. Mexanika. Qancha deymiz? 80 ming. So'mda Kelishtirib 80 beramiz. million. Kelishtirib Qimmat emasmi aka? Kelishtirib beramiz. 70 naqd desa Telefon bo'laveradi. Hovli qayerda? Jizzax shahar. Gap yo'q. Akalar mana shahardan Spark. Qanchaga olsak bo'ladi? Kommentariy yozib yuboramiz. 3. Sotilmadimi aka? Yo'q. Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'ying. 91lik. Xo'p. 507 86 56. Yil nechi? 2019. Qancha deymiz? 8da Mexanika mexanika 162 yurgan. 8000 mi? 7600 naqd desa nima deysiz? 2600 bo'lmaydi. Bo'lmaydimi? Hovli qayerda? Hovli Sardoba. Qo'shsa berasizmi shunga? Qo'shsa beramiz. Gap yo'q aka, mana. Real narxda aytdi deb o'ylayman. Nexia 3 Jizzax mashina bozoriga ketdi. Like bosib yuboramiz. Akalar срочно sotiladigan Cobalt bor ekan. Nima bo'ldi aka, sotilmadimi bu? Mashina sotilmadi. Yilini ayting. 19. Telefon nomeri. 91lik. Aha. 592 53 00. 2019 mexanika qancha deymiz aka? 10,5 ming debmiz, kelishtirib Nima bu, beramiz. saqlangan? 70 ming yurgan. 70 ming yurgan. Qancha deymiz narxini? 10,5 ming kami bor. 10,5 ming kami bor. So'mga qancha bo'lib ketyapti aka, qimmat aytyapsizlar. 110 naqd desa nima deysiz so'mda? Yo'q, 10 mingga berilmadi, bir Ha, 10 pachkaga mingga berilmadi. berilmadi. Bir pachkaga berilmadi. Metani bor. Metani bor. Hovli qayerda? Toza, Kraskasi Hovli. shaharda. Kelishtirib berasizmi aka? Beramiz. Gap yo'q, akalar, mana qanchaga olsak bo'ladi? Cobalt 70 ming yurgan aka, 2019. Nima aka? Lacetti sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'ying. 99lik. Hop. 636 84 14. Yil nechi? 2005. 2005, mexanika. Qancha deymiz aka? 5 ming o'tib beramiz aka, arzon. 4700 naqd desa. Naqdga bo'lsa gaplashamiz. Gap yo'q. Hovli qayerda? Rahmat. Baxmaldan akalar. Real naqd aytdi deb o'ylayman. Lacetti. Bo'l aka, mana. Sotilmadimi aka bu? Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'ying. 90lik. Hop. 485 59 14. Yil nechi buni? 2016. Qancha deymiz narxi? 55 o'tib beramiz aka. 50 naqd desa nima deysiz? Beraveramizmi? Hovli qayerda sizga? Sarelida. Bo'l, akalar, mana Damas. 50 millionga olsak bo'ladimi? Kommentariy yozaveramiz. Sotilmadimi aka bu? Sotilmadimi? Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'ying. 99 095 57 70. Yil nechi buni? 2014. Qancha deymiz? 60 million. 14 a? 55 naqd desa nima deysiz? Hovli qayerda? Shaharda. Gap yo'q aka, mana 2014, faqat qizil Nexia. 55 naqd bo'lsa beraman deganday qilyapti. Telefon nomerini aytib qo'ying. 90lik. Hop. 405 66 69. Yil nechi buni? 76. Qancha deymiz aka? 23 bo'lsa berib yuboraman. Boyagi naqd 20 desa nima deysiz? Yo'q. Berilmaydi. Tepasi so'rasin a. Gap yo'q akalar, tepasi so'raymiz, 20 ni tepasi. Sotiladigan Captiva bor akalar, arzoniga qidirganlar uchun. Yil nechi? 2008. 2008, avtomat. Ha, avtomat. Avtomat seli boshi qo'yildi. Motor полный noldan qilindi. Minishga tayyor, xarajat yo'q. Metan Konditsioner- yo propa? Metani bor. 90 ming so'mga 340 350 kilometr yuradi. Motor 4 поршень li, экономичный. Konditsioner, климат-контроль, avtomat, lyuki bor. Hamma narsasi bor mana. Narxini qancha deymiz aka? Narxi oxiri 110 million so'm. Mashina o'zimning nomimda. 110. Qanchaga bermadi, savdo bo'ldi? 100 Savdo 105 larga baraka. O'shani naqd 105 deb telefon qilsa nima deysiz aka? Narxga bo'lsa mayli. Gaplashamiz. Mashina ikkinchi qo'l, o'zimning nomimda. Bo'ldi. Oldin bir hoji bog'dan olganmiz. Bo'ldi. Minishga tayyor, xarajat yo'q, hamma narsa qilingan. Hovli qayerda aka? Hovli G'allaoroldan. Telefon qilaversin a. G'allaorol qayerda? 1-may tarafdan. 1-may tarafda. Akalar, mana kimga qiziq bo'lsa Captiva. Real narxda aytyapti deb o'ylayman. Telefon qilamiz, G'allaorolni mashinasi. Срочно sotish kerak ekan. Bo'ldi, nima bo'ldi aka? Sotildimi? Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'ying. 97 522 Hop. 05 15. Yil nechi? 20. Qancha deymiz? Bo'ladigan 130 million. 2020 aka, o'tmaysizmi narxini? Yo'q, o'tmayman. Qancha qildi bozor? Bozor 9600 qildi. Bermadingiz. Bermadim. 9700 bo'lsa, naqd bo'lsa nima deysiz? 9800 bo'lsa beramiz. Hovli qayerda? Forishdan. Gap yo'q. Forishdan aka, akalar, 2020 Cobalt. Qanchaga olsak bo'ladi? Nexia 1. Sotildimi aka? Qayt. Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'yinglar. 99lik 557 32 00. Yil nechi? 2006. Qancha deymiz? 65 million. 2006. 2006 uncha qimmat, e. Kraskasi yo'q. 50 naqd desa nima deysiz? Saqlanganmi yo? Yo'q, saqlanmagan. 50 naqd desa nima deysiz? Nima? Hovli qayerda? Kolxozdan voy. Bo'l, Navoiy kolxozidan telefonlashamiz akalar. Qanchaga olsak bo'ladi? Nexia 1. 2001 ekan yili. Kommentariy yozaveramiz. Nexia 1. Sotildimi? Sotamizmi? Sotamiz. Telefon nomerini aytib qo'ying. 90lik Xo'p, 229 50 08. Yil nechi? 2001. Qancha deymiz? 55 million. 2001 ekan u aka. 2001 mashina udari yo'q. O'zi g'alati 40 ko'chalari. 40 million naqdga bo'lmaymi? Yo'q, 47 milliondan qaytdi. Qaytyaptimi? Naqdmidi? Hovli qayerda? Yo'q, kolxoz. Yo'q. Telefonlashamiz akalar mana. Toza Nexia bir ekan 47 milliondan qaytdi deyapti. Qanchaga olsak bo'ladi? Cobalt. Nima bo'ldi? Sotildimi? Sotamizmi? 85 dan qaytdi. Telefon nomerini ayting. 93 Hop. 309 260 Yil nechi? 13. Qancha deymiz? 85 ga qo'shilsa bitadi. 2013 ekan u. Ha, bez. Shu naqd 85 desa nima deysiz? Biroz kamdan qo'shilsa. Ha, hovli qayerda? Forishdan. Gap yo'q. Telefonlashamiz. Akalar qo'shsa berasan. Mana Cobalt qanchaga olsak bo'ladi? 2013 dedim, 15 dedim, esdan chiqdi. Sotildimi aka bu? Sotamizmi? Telefon nomerini aytib qo'yinglar. 77lik 115 85 03. Yil nechi? 2005. 2005 mexanika Lacetti. Qancha deymiz? 80. Qimmat aytamiz aka, yil eski-yu. Gaplashamiz. 67 naqd desa nima deysiz? So'mda. Berilmaydimi? Hovli qayerda? Jizzax, Sharmashid. Gap yo'q. Telefonlashamiz, qo'shsa berasan. Akalar qanchaga olsak bo'ladi? Lacetti 2005lar. Kommentariy yozib yuboramiz. Nexia 1. Sotildimi? Sotilmadimi? Sotamiz, telefon nomerini ayting. 94lik. Hop. 577 1184. Yil nechi buni? 99. Qancha deymiz? 30 bo'lsa beraveramiz. 25 naqd desa nima deysiz? Berilmaydimi? Hovli qayerda? 30dan qaytadi. Paxtako'rdan. Naqdmidi? Gap yo'q. Hovli Paxtako'rdan a? Mana akalar kimga qiziq bo'lsa 30 million so'm Nexia 1 olsak bo'ladimi? Paxtako'rdan ekan. Nexia 2 akalar. Sotildimi? Nima bo'ldi? Sotilmadi. Telefon nomerini ayting. 94lik 197 Xo'p. 55 55. Yil nechi? 15. Qancha deymiz aka? 78 milliondan kelishamiz. Краска tozami? Bitta kapotda. Qimmat aytyapsiz. Kelishamiz? 2015. Ha. 65 naqd desa nima deysiz? Bo'lmaydi, a? Bo'lmaydi. Gap yo'q. Hovli qayerda? Forish. Qo'shsa berasiz? Beramiz. Mana akalar Nexia 2 qo'shsa beraman deyapti. Qanchaga olsak bo'ladi? 2015 16. Yil nechi buni? 21-yil mexanik. 2021 mexanik. Qancha yurdi? 70 ming. 70 ming yurdi. Qancha deymiz aka? 10 800. 2021. Qancha qildi bozor? 10 300. 10 300. Telefon nomerini aytingda. 99lik. Xo'p. 128 07 70. Naqdga qancha deymiz aka? Naqd 10 600. 10 000. Toza. 400 naqd desa nima deysiz? Ko'ramiz. Ko'ramiz. Ballonlar yangi mana. Gap yo'q akalar, 10 400 ga olsak bo'ladimi? Kommentariy yozamiz. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilamiz. Nexia 2. Bu срочно sotamizmi aka buni? Nima saqlanganmi bu? Buri 6 saqlangan. 18 ming yurgan. Salon akalar mana. Nima deymiz? Hidi bilan turib, haqiqatda endi kamerada sezilmaydi-yu. Narxini nima desa endi buni akam? Buri 6. Aka, qayerda mashina bu? Shu yerda, Jizzaxniki. Narxini qancha deymiz? 9200. Yili nechi? 15. 2015 9200. 200. Qimmat emasmi aka? Ha? Qimmat u. 9200. Qimmat bo'lsa ham bor, yo'g'i yomon. Men hozir Topish qiyin deng buni. 10 ming dollar beraman, topib kelalasam shunaqa. Bilmadim, topish qiyin lekin Yo'q, to'g'ri aytyapsiz. eng yomoni shu. Ha, qancha qildi hozir? Savdo qildimi bozor? 8400 qildi. Bermadingiz. Yo'q. 8600 qilsa nima deysiz? Naqd desa. O'ylab ko'ramiz. O'ylab ko'ramiz, telefonlashamiz. Ha, Nomerni aytib qo'ying. 33lik. Aha. 336 Xo'p. 0007. Metani yo'q ha? Yo'q, benzinda. Benzinda turibdi. Akalar, qanday? Nima deymiz? Qanchaga olsak bo'ladi? Kommentariy yozib yuboramiz. 8400 ga berilmabdi.